Umrning eng go'zal damlari yoshlik vaqtlari deyishadi. Olganing, ulgurganing, hamma-hammasi mana shu davrning mahsuli ila bo'lsa, ertangi vaqt samarasi yanada go'zal va barakali bo'lishi haqiqat. Ko'rsatuvimizning bugungi qahramoni ham yosh bo'lishiga qaramay, o'zi mehr qo'yib tanlagan sohasida faoliyat olib borib, o'quvchi va shogirdlarning sevimli o'qituvchisiga aylanib ulgurgan muallimalarimizdan. Toshkent viloyatining Parkent tumani, Changi qishlog'i, 11-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining ona tili va adabiyot fani o'qituvchisi Gavhar Karimova bugungi ko'rsatuvimizning qahramoni. O'quvchilarda o'z faniga bo'lgan qiziqishini yanada orttirish, o'z tili va o'zbek adabiyotining sehrli ohanglarini o'rgatish Gavhar Karimovadan yanada katta bilim va o'z ustida ishlashdek mas'uliyatni talab etadi. Qahramonimiz buni to'g'ri anglagan holda o'quvchilarning har bir savoliyu qiziqishlarini javobsiz qoldirmaslik uchun ham o'z ustida muntazam izlanadi, ishlaydi. Aslida kasbingni tanladingmi? Unga bog'langan yillaringni shunchaki o'tkazma. O'tayotgan yillardan eng avvalo o'zingni ko'ngling to'lsin deganlaricha bor. Mana shu fikrlar qahramonimiz uchun ham shiorga aylanib ulgurgan hayotiy haqiqatlardan desak mubolag'a bo'lmaydi. Toshkent viloyati Parkent tumanida Changi qishlog'ida o'qituvchi oilasida dunyoga kelganman. Bu yer esa mening ona maktabim. Chunki biz aqlimizni shu yerda taniganmiz. Hayot degan tushunchani ham mana shu yerda anglaganmiz. Onam o'qituvchi, mana shu maktabning eng jonkuyar fidoyi ustozlardan biri bo'lgan. O'qituvchilik kasbini tanlashimizga esa bevosita mana shu onamning faoliyati sabab bo'lgan. Men masalan bu dunyoda boshqa kasbda o'zimni sira ham tasavvur qilib ko'rmaganman. Boshqa kasb haqida o'ylab ham ko'rmaganman. O'qituvchi bo'lishim mening bolalikdan beri tuzgan rejalarim desam ham bo'ladi. Onam o'qituvchi, biz esa uning izdoshi sifatida hali o'quvchilik davrimizdayoq harakat boshlaganmiz. Onamni dars jarayonlarini ko'rib, tayyorgarlik jarayonlarini ko'rib, ko'rgazmalar ishlash jarayonida har bir mavzuni o'rganib, shu tufayli meni ham mana shu adabiyot ona tili faniga bo'lgan havasim ortgan va to'g'ri shu yo'nalish bo'yicha o'qishga kirganman. O'qishga kirib esa faoliyatimni mana shu maktab bilan boshlaganman. Ana shundan buyon 27 yildan buyon mana shu maktab o'qituvchisiman. Qo'limdan kelgancha bolalarga bilim berishga harakat qilaman. Izlanishga harakat qilib ko'raman. O'quvchilarni kelajakda o'z o'rinlarini topishlari uchun zaruriy bilimlarni imkon darajasida, yetarli darajada berishga harakat qilaman. Chunki bu borada ham onam meni ustozim hisoblanadi. Onamning faoliyati jarayonida o'quvchilar bilan hech qachon ayro bo'lmaganligi, har doim, har chog'da o'quvchilar bilan birga ekanliklari, ular uchun kuyib yonganlari, imtihon jarayonlarida birga bo'lganlari va bilimlarni qanday namoyish etishlari jarayonda ham o'zi qatnashganlarni guvohi bo'lib borganman. Har bir fanning o'z mas'uliyati va qiyinchiligi bor. Ona tili va adabiyot esa har qancha erkin bo'lmasa, unda yashash, ijodkor qalbi bilan boqish zavqli. Har qaysi xalqning ona tili va adabiyoti, uning milliy ruh va o'zligining madaniy ma'rifiy olami, milliy g'oyasining asosi hisoblanadi. Ma'rifatparvar allomamiz Abdulla Avloniy har bir millatning dunyoda borligini ko'rsatadigan oynai hayoti tili va adabiyotidir. Milliy tilni yo'qotmoq, millatning ruhini yo'qotmoqdir degan edilar. Umrni mana shunday savobli va mashaqqatli vazifaga bag'ishlagan qahramonimiz tanlagan yo'lining mas'uliyati va burchini ikki karra anglaydilar desak mubolag'a emas. Onam haqida she'r aytaman, chunki mana shu kasbni tanlashimga birinchi sababchi o'zimni onam, sevimli ustozim, yo'lboshchim. Yo'q bizga onadek mehribon, sinaga qalqon, bosh uzra soyabon. Bizga ham lozim anishot aylamak, bizga qilgan xizmatin yod aylamak. Vaqtimizga onalarimiz doim sog' bo'lsin. Otam va onam bizni dunyoga kelishimizga, hayotda yashash imkoniyatini bergan insonlar. Onam zahmatkash, mehribon, shu bilan birga talabchan, bizni to'g'ri yo'lga solishda eng asosiy ahamiyat kasb etgan odam, yo'lboshchimiz, sevimli insonimiz. Otam esa bizni
Hayotda o'z o'rnimizni topishimizga sababchi bo'lgan inson deb o'ylayman. Otam ilmli insonlarga bo'lgan hurmati juda ham baland bo'lgan va bizni kichkinaligimizdan, yoshligimizdan o'qishga bo'lgan ishtiyoqimizni ko'rib, bundan xursand bo'lgan odam. Tuman markaziga borib o'qigan paytlarim bo'lgan. U paytda transport qatnovlari hozirgidek emas, 1 soatda 1 avtobus keladi. Agar unga ulgura olmasak, yeta olmaymiz. Qish chog'lari, qorla qalin yoqqan paytlarda tuman markaziga yetishga shoshilardik. Ana shunda otam mendan oldinda yurib, hali is tushmagan yo'llardan men uchun yo'l ochardi. Va ana o'sha yo'llardan ketidan men yurib borardim. Va otamni menga qilgan mana shu fidoyiligi, mehribonchiligi har doim menda mas'uliyat degan bir hissa paydo qilgan. O'qishga kirishimda birinchi o'ylagan narsam xayriyatga kirdim. Otamni ana shu menga yo'l ochib boshlab borayotgani birinchi ko'z oldimda gavdalangan. Xayriyatga ishonchi oqladim. Eng birinchi his qilgan narsam mana shu bo'lgan. Otam ilmli insonlarni juda ham hurmatlaydigan. Onamni yaxshi o'qituvchi bo'lishida ham imkon yaratib bergan suyanchiq. Uy ishlarida ham yordamlashgan, yaxshi ishlashi uchun barcha imkoniyat qo'ldan nimaiki kelsa yordam bergan birinchi yordamchisi deb o'ylayman. Gavhar Karimova 1974-yil Toshkent viloyatining Parkent tumanida tug'ilgan. Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika institutini tamomlagan. Oilali, 3 nafar farzandning mehribon onasi. O'qituvchilik kasbini taqdiriga aylantirgan qahramonimiz bir sohada, bir yo'nalishda uzoq yillardan beri ishlab kelmoqda. Ona kasbini tanlagan va uni bugun ham munosib davom ettirayotgan Gavhar opa zimmasidagi ishonch va mas'uliyatni oqlayapti desak mubolag'a bo'lmaydi. Ona tili va adabiyot onani sevgan, unga umrini bag'ishlagan har bir pedagog o'zi ham ijodkor, so'zga begona bo'lmagan, unga mehrini qo'ygan, oshufta bo'lgan. Gavhar opa ana shunday so'zga bog'langan, so'zni sevgan, uni qadrlaydigan ijodkorlarimizdan. O'zimni mana shu maktabdan ayro holatda tasavvur eta olmayman. Hayotim shu maktab bilan. Hayotim shu maktab bilan bog'liq. Bu yerda mening ustozlarim, kasbdoshlarim, sevimli o'quvchilarim bor. Ulardan bir daqiqa ham o'zimni bo'lak tasavvur qila olmayman. Birinchi darsga kirganim 1993-yilda edi. Eng birinchi darsimni 5-B sinfida o'tganman. Hozir o'quvchilar 1983-yilda tug'ilgan o'quvchilar edi. Hammasi hayotni turli xil jabhalarida faoliyat olib borayotgan yetuk insonlarga aylandi. Ayollar onalarga aylandi. Yaxshi farzandlarni tarbiyalab voyaga yetkazyapti. Ayni kunlarda esa ana shu o'quvchilarimizni farzandlari o'zimizda yana o'quvchi. Darslarimni o'tishda men baribir badiiy asarlarga suyanaman. Chunki inson ma'naviyatini shakllanishida eng asosiy vosita badiiy adabiyot hisoblanadi. O'zim sevgan asarlarimdan parchalar keltiraman. Ularning qahramonlarini yaxshi yoki yomon xususiyatlari haqida gaplashamiz o'quvchilar bilan. Xatolarni takrorlamaslik, ibratli jihatlardan esa o'rnak olishga chaqiraman. Mening asosiy vositam mana shu badiiy adabiyotlar deb o'ylayman. Xoh ona tili darsida bo'lsin, xoh adabiyotda bo'lsin, mening birinchi yordamchilarim mana shu kitoblar deb o'ylayman. Kitob o'qish sevimli mashg'ulotimiz. O'qituvchi izlanishdan to'xtashi mumkin emas. Ajdodlar merosini ham, bugungi kun yangiliklarini ham barcha-barchasini biz baribir kitoblardan o'rganamiz va ularni o'quvchilarga yetkazib beruvchi vositachilar biz deb o'ylaymiz. Maktabimizda eng faol kitobxonlar bor. Ular bilan o'qigan kitoblari haqida suhbatlashamiz. Ular o'zlarini qiziqtirgan asarlar haqida, qahramonlar haqida so'rab surishtiradi. Ularni ham kitob o'qishga bo'lgan ishtiyoqlari juda ham baland. Mana shu narsa esa bizni juda ham quvontiradi. Prezidentimiz ilgari surayotgan 5 tashabbusni ham bir yo'nalishi aynan kitobxonlikni rivojlantirishga qaratilgan. Bizning asosiy vazifamiz esa mana shu jarayonda eng faol ishtirokchi bo'lish hisoblanadi. Kitob o'qishga qiziqish uyg'ota olsak, o'quvchini o'zi kitobni
o'qishni kanda qilmaydi. Qur'on Amir Temur Dorul Baqoga yuz tutganda o'zining xokini ustozining oyoq uchlariga qo'yishlarini aytgan ekan. Oradan 600 yildan ko'proq vaqt o'tgan bo'lsa ham, Sohib Qur'onning bu tutgan yo'li butun dunyo xalqlari uchun namuna bo'lib kelmoqda. Demak, bizlarga dunyoni ilm, fan, madaniyat nuqtai nazardan tanitadigan ustozlarimiz, murabbiy muallimlarimizni e'zozlash ajdodlarimizdan meros ekan. Bizlarga ko'p yillardan beri ustozlik qilib kelayotgan ona tili o'qituvchimiz Gavhar opam ham mehri daryo, qalbi ummon, sabr qanoatli ustozlarimizdandir. Gavhar opam bizlarni o'qib, kelajakda ona yurtga munosib farzand bo'lsin deb har bir darsni yangi zo'r ishtiyoq, yangi pet texnologiyalar bilan birga o'tadi. Biz ham kelajakda Hayot ustoz, hayot muallim deyishadi. Qiziq, bu so'zlarning mazmunida hayotni nega muallimga, ustozga qiyos etishar ekani? Aslida inson dunyoga kelgan kunidan boshlab o'rganishni boshlaydi. Balki bu chindan ham tabiiy ehtiyojdir. Hayotga, yashashga bo'lgan tabiiy ehtiyoj. Sharafli va mashaqqatli kasbda faoliyat olib borish uchun avvalambor kasbning ulkan mas'uliyatini his qilmoq zarur. Shogirdlarning, sizga boqib turgan o'quvchilarning mehrli ko'zlari, ota-onalarning o'qituvchi degan ishonchlarini his qilsagina, muallimlik kasbining zahmu zahmatini yengish yengilroq bo'ladi. Agar biz tarbiyalagan o'quvchilar voyaga yetib, hayotda o'z o'rnini topsa, yaxshi inson bo'lib yetishsa, ana shu o'quvchilarda bizning ham hissamiz borligini ich-ichimizdan sezib xursand bo'lamiz. Va yana mashaqqatlar ham ana shunda bilinmay ketadi. O'qituvchini o'zi doimiy o'quvchi men uchun. Tinimsiz izlanishda, izlanishdan bir daqiqa ham to'xtashi mumkin emas. Ayniqsa bugungi axborotlar oqimi yanada kuchaygan zamonda esa biz har jihatdan ogoh bo'lishimiz talab qilinadi bugungi kunda. Bugungi kundagi o'qituvchi peshqadam bo'lish kerak. Zamondan iloji bo'lsa bir qadam oldinda, juda bo'lmaganda zamon bilan ham nafas bo'lishi, lekin bir qadam ham ortda qolishga haqqi yo'q deb o'ylayman. Shunday tasavvur qilaman bugungi kun o'qituvchisini. Lekin hozirgi kunda biz yosh o'qituvchilarning ichidan ham juda ham intiluvchanlarini ko'ramiz. Jamoamizda ham shunday o'qituvchilar bor. Kelgan o'zida o'quvchilar bilan tezda til topishadi. Yaxshi ishlab ketadi. Bunday o'qituvchilarni ko'rib havasimiz keladi. Menimcha endi tajriba baribir o'z so'zini aytadi-yu, baribir intiluvchanlik birinchi o'rinda turadi deb o'ylayman bu borada.
Qo'llarimda jaranglar sozim, bugun chindan yangroq ovozim. Ustoz pandi, bahorim, yozim, sizga ta'zim, sizlarga ta'zim. O'g'itingiz kelajak darsi, tashvishingiz yuragim darzi, sizni sevmoq hayotim qarzi. Sizga ta'zim, sizlarga ta'zim. Nimaiki o'rgangan bo'lsam, barchasini o'zim kasbimdan o'rgandim deb o'ylayman. Insonlar bilan munosabat, muomala, hayotdagi muammolarni hal qilinishidagi yo'l-yo'riqlar hammasi mana shu kasbimdan kelib chiqqan desam bo'ladi. Uydan ishga, ishdan esa uyga shoshilgan ayolni eng baxtli ayol deb o'ylayman. Chunki ikkala tomonda ham uni yaxshi muhit kutib turgan bo'ladi. O'zimni dunyodagi eng baxtli ayollardan biri deb hisoblayman. Oilam ham juda ham chiroyli. Turmush o'rtog'im shifokor, el dardiga malham, eshigimiz hamisha ochiq. Tunu kun bizdan yordam so'rab keluvchilar, dardiga davo istovchilar doimiy biz bilan birga. Ularga qo'ldan kelgancha yordamni ko'rsatadigan, insonni juda ham hurmatlaydigan, ayolni e'zozlaydigan turmush o'rtog'im Karim Komiljon. Farzandlarim 3 nafar. Katta o'g'lim hozirgi kunda o'zim qatori o'qituvchi, 2 yildan beri o'qituvchi bo'lib ishlaydi, Olimjonov Oxunjon. Ikkinchi o'g'lim operator, tasvirchi. U ham o'z ishini ustasi. Qizim hali maktab o'quvchisi. Kelinim bor. Juda ham yaxshi, aqlli. Bir nafar nabiram bor, oilamiz quvonchi. Oilam men uchun eng sevimli go'sha, o'zimni eng baxtiyor sezadigan joyim. O'zimni faoliyatimda ham, onamni faoliyatida ham ko'rganman. Agar o'qituvchi oila jihatdan xotirjam bo'lmasa, oila baxtini topmasa, uni ishida ham besaranjonlik bo'ladi deb o'ylayman. Oila a'zolarini qo'llab-quvvatlashi bo'lmasa, baribir ishimizda qandaydir kemtiklik bo'ladi deb o'ylayman. Yaxshi o'qituvchi bo'lishni yana bir sababi oilaga ham bog'liq. Mustahkam oila demak, kelajak yaxshi qurilishidagi bir jihat deb o'ylayman. O'qituvchi jamiyatning yorqin simolaridan biridir. Yozuvchi O'tkir Hoshimov ham o'qituvchi haqida shunday degan edi. Murg'ak bolaning oppoq qalb daftariga insonlik degan so'zni o'yib yozish huquqi faqatgina o'qituvchiga berilgan deb aytgan edi. Xalqimizda o'qituvchilarni millat tarbiyachisi, yosh avlod bog'boni deb bejizga aytishmaydi. Ustozlarning mashaqqatli, ammo sharafli kasb egalarini yorqin bir mash'alaga qiyos etish mumkin. Shu o'rinda kasbdoshim Gavhar opani ham yuqoridagi barcha gaplarning yorqin chin ma'noda o'zi deb o'ylayman. Gavhar opa dars berish jarayonida kelajagi yuksak davlatning komil, barkamol vatanparvar insonlarni yetishtirib berishda yuksak mas'uliyatni his etib dars beradi. Gavhar opani dars berish jarayonida juda ham ko'p kuzatganmiz. Dars berish jarayonida tahlilga kirganimizda o'quvchilar bilan do'stona munosabatda bo'ladi. Ular bilan juda ham tez til topishadi. O'quvchilar ham Gavhar opani darslarni zo'r ishtiyoq bilan, maroq bilan tinglashadi. O'quvchilarni ko'rib, o'qituvchining nutqi shunchalik ravon ekanligini ko'rib, o'zimizni ham havasimiz keladi. Aniqsa uning darslarda chiroyli bergan ma'lumotlari, yangi PIT texnologiyalardan foydalanishini ko'rib, biz ham o'shandek o'qituvchi bo'lsam deb o'zimga niyat ham qilaman va o'sha darajada harakat qilaman. Bugungi kundagi o'qituvchi kasbini tanlamoqchi bo'lganlarga avvalo uni mas'uliyatini his qilishni maslahat bergan edi, bo'lar edim. Ular qanday ishga qo'l urayotganligi, qanday ishga bosh qo'shayotganligi, qanday jarayonda bo'lishlarini avvaldan his qilish kerak. O'qituvchi kasbi uchun ular ruhan tayyor bo'lish kerak deb o'ylayman. Eng avval ruhiy tayyorgarlik o'qituvchi bo'lishga va juda ham puxta bo'lgan bilim ular uchun kerak deb o'ylayman. Ana shu bilimni olishda esa tinimsiz harakat ularga osqotadi. Mana shu kasbda 27 yildan beri ishlayotgan bo'lsam, biror marta ham bu kasbni tanlaganimdan afsuslanmaganman.
bolalikda tuzgan rejam, bolalikda o'ylagan narsam, orzu qilganlarim hayotda amalga oshgandan juda ham xursandman. Va bu kasbimdan hech qachon afsuslanmasam ham kerak deb o'ylayman. Kuchim yetgancha imkon darajasida bolalarga bilim berishda hech narsani ayamayman deb o'ylayman. Hayotiy xulosalarim: insonning baxti oilada va kasbida, ikkalasining hamohangligida, birgaligida. Ana shundagina ayol haqiqiy ayollik baxtini his etadi. Ham oilasi tinch bo'lsa, ham ish faoliyatidan ko'ngli to'lsa, u inson umrini juda ham yaxshi tarzda o'tayotgani, yashayotganini shu deb o'ylayman. Bizga mehrini bergan, qaysir bir iliq so'zi bilan xotiramizga muhrlangan insonlar qatorida ustozlarimizning, muallimlarimizning o'rni bo'lakchi. Ular bor ekan, bugunimiz ma'naviy hayotimiz boy. Ular bor ekan, ertangi kunimizdan ko'nglimiz to'q. Ilm berishdek, bilim ulashdek sharafli shu bilan birga mashaqqatli vazifangizda faqat zafarlar tilaymiz. Samimiyatingiz, bola kabi beg'ubor qalbingiz, ummon kabi cheksiz mehringiz va oddiyligingiz uchun rahmat.